Assalomu alaykum. Boyagi ishimiz to'rtta сиденье edi, uni yig'ib bo'ldim. Hozir tashlab ketishdi. Bu ozgina infarktmi, insult bo'lib qolibdi Gentraliga. Полностью сплошной yechiladi. Сиденье judayam og'ir ahvolda. То есть hamma joyini ochib tashlagan, hamma narsasini qarab olinadi, narsalarni yig'ishtirib olib ketishadi. Manga mana bu problema bo'ladi. O'ziga ham bilishmayapti, nima to'kilganini esligidan chiqarib yuborishibdi. Poli yechiladi. Mashina o'zi свежий, 100 mingmi yurgan ekan где-то. Даже бензонасос yechilmagan ekan hali mashinada. Lekin buyog'i judayam og'ir ahvol bo'lib ketibdi. Багажник endi, как всегда, желает лучшего. Bu yoqlari средней достижимости. Xizmatli bo'lsa aloqadamiz, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.